Bugün 11 yanvar. Operatsiyaning oldinda ikkita operatsiyamiz bor. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarni Abdurahmon kanalini xush ko'ribsizlar. Kanalni ko'rishga xursandman. Videoni qilishdan maqsad bir akaga yordam kerak ekan. 5-qavatdan tashlab ketgan ekan. Operatsiya bo'lar ekan. O'sha yana bir operatsiyasi juma kuni bo'lishi kerak ekan. Shunga ozroq pul kerak ekan. Shunga murojaat bilan telefon qiladim, ishda edim. Shunga ishdan video qiladim, so'rashninga. Shu videoni qo'yaman. Hamma ro'za Ramazon oyida yordam bering, ozroq bo'lsa ham akamizga shu operatsiyasiga inshaalloh Allohdan nima deydi, jannatda inshaalloh buni qilamiz. O'zimizga qasr qilamiz. Nasib bo'lsa inshaalloh. Shuning uchun ozroq bo'lsa yordam beringlar degan maqsadda video qilyapman. Oldin bo'lsa ham shovqin videoni tarqatib bering, iltimos. Shu bo'lsa pulni olsang, like bosinglar, tarqatib tashlanglar gruppalarga, bu narsaga ozroq bo'lsa yordam bo'lsin. Hammaga rahmat, kattakon podдержка uchun. Hamma ro'zaga muborak bo'lsin. Keldi. Juma kuni bo'ldi operatsiya. Qog'ozdan ko'rsatgan shunga operatsiyani tezlashtiramiz deyishyapti. Ekran zapchatdingizmi? Ekran zapchatdingizmi? Ha? Ekran zapchatdingizmi? Dada yoqdim. Hozir jigarimda operatsiya qilishganda poзвоночник singan, tas singan. Oyog'im Yiqilganmisiz? 5-etajdan yiqilganman. Oyog'im singan. Oyog'imda 9 ta ispis qo'yishgan. Tak, yana mana bu jigarda operatsiya qilishuvdi. Jigarda operatsiyasi ancha bitdi. Bu videoyim где-то bir 20 kunlik videoda. Ko'rsatmang, blok qo'ying, ko'rsatmang, blok qo'ying YouTube'da. Bo'ldi. Oyoqda nimasi? Mana bu temirlar turibdi. Endi juma kuni temirlarni olishadi. Hozir videoni ko'rsatadigan YouTube'da jalb qiladi, nima qiling, bunaqa oldiga yaratib qo'yavering. Hozir men 5-etajdan tushib ketgansizmi? 5-etajdan tushib ketdim. 20-dekabrda 5-etajdan tushdim. Operatsiya bo'ldim. Alloh shifo bersin. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Men kanalim unchalik katta kanal emas aka, shuning uchun aytdim, katta blogerlarga nima qilmadingizmi, telefon qilmadingizmi deb. Nasim akaga, keyin nimaga, Sherzod akaga nomerlarini topdim, lekin ularni olmadim-da men. Aloqaga chiqa olmadim, yozdim. Lekin ularni olmadim. Telegram gruppasiga yozmadingmi? Telegram gruppalari bor-ku. Bu yerga ham yozganman. Adminlari bor ekan, kim? Sardormi kim? O'sha odamga yozdim, hech kim nima qilmadi-da, bog'lanmadi. O'zingiz qayerdan? Buxorodan. Buxorodan. Buxorolikman. Albina. Men nogat ko'ray, пожалуйста. Hozir bir oyog'imni ochsin-da hozir. Tushundim. Oyoq kesmaganmi? Ertaga juma kuni kesadi, endi ichiga boshqa narsa qo'yadi shuni. Plastinni bir bola qo'yadi. Necha pul kerak ekan? Shu yog'iga to'g'risi bir 550 ming shunaqa pul ketdi. Где-то 150 mingda pul kerak bo'ladi. Dokumentim yo'qligi uchun hamma 550 ming kerakmi? yo'q, ketdi. 2 ming dollar degan. 550 ming ketdi hozir. Endi bu yoqqa где-то 150 minglar kerak bo'ladi-da. 150 ming kerakmi? Dokumentim yo'qligi uchun mana shunaqa qimmat bo'lyapti-da. 550 ming dollarmi? Yo'q, 550 ming rubl ketgan. Necha pul bo'ladi? 6,5 ming dollar. 2 ming dollar. 6,5 ming dollar. 2 ming. Hozir yana necha pul kerak? 150 ming. Bu necha pul bo'ladi? Men oyoqdan unaqa 9 ta qo'yilgan, unaqa qo'yilgan. 2 ming dollar atrofida bo'ladi. 2 ming dollar. Aka, xudo xohlasa qilamiz, agar inshaalloh yordam berib qolsa, qo'yib qo'yaman aka, etifga. Xudo xohlasa. Hozir efir qilamiz aka, shunday yonma-yon shunday to'ppa rukalashamiz, gurung qilamiz, efir qilsangiz. Agar men sizga efirga qo'shaman. Qo'shsa bo'ladimi? Qo'shsa lekin yaxshiroq bo'lardi deyman-da. Videoni qo'yib qo'yaman, kechqurun efir qilsam vaqtim bo'lsa aka, aytaman. Kechasi uxlamayapsizmi? Soat 12 da bo'shayman degaydi. Kechasi uxlamayman, to'g'risi og'riq bilan uxlab bo'lmaydi. Men to'g'ri kunduz uxlayman, kechasi uxlay olmayman. Og'riq bilan. Yo'q, agar vaqtingiz bo'lsa, kalla chans qolma. Здравствуйте. Мы попали в такую ситуацию, что нам нужна помощь. Мы с 20 по 7
А с 20 декабря по 7 января лежали в больнице. Сейчас нас выписали, потому что нету средств платить. В сутки у нас выходит по 4000 обслуживание медперсонала и койки. У нас перелом позвоночника, таза и стопы. Вот. У нас там спицы. Еще у нас операция на брюшную полость, на печень. Сделали вот. Швы дальше еще не сняли. Ждем пока заживление, то что не было средств лежать в больнице дальше. Будем на дом приглашать врача, чтоб снял швы. Вот. Вот выписка. Гуломов, Шарифжан, Рамазан Угулов. Вот он сам. Assalomu alaykum, ahli musofirdagilar. Shunaqa holga tushib qoldim. Bugun 11-yanvar. Operatsiyadan oldin ikkita operatsiyamiz bor. Hammadan Alloh rozi bo'lsin. Qilgan ehsonlaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Hozirgi vaqtda og'ir ahvolda Ufa shahridaman. Yana oldinda ikkita operatsiyamiz bor. 3 ta operatsiya o'tdi. Mablag'imiz yo'qligi uchun bizni uyga javob berishdi. Bizda har operatsiya alohida koyka mestada yotish 4000 kuniga sutkasiga dori ukollari alohida dokumentim yo'qligi sabab hammasi platni bo'lyapti. Qilgan ehsonlaringizdan Alloh rozi bo'lsin.